İnsan umru 2.30'dan ibaret. Yani 60 yıl umur kuradıken bosa insan ortaça ve o 2.30 yaştan ibaret bolat. Birinci 30 yaşta insan osmırlık davrı, yigitlik davrı, hayatka tayyor bo'lish davrida barcha ko'nikma, bilim, malakalarni, ota-onasidan mehrni, jamiyatdagi o'gitlarni va tajribalarni egallaydi. Ikkinchi 30 yoshda esa xuddi shu bilim, ko'nikma, mehr, muhabbatni butun jamiyatga, oilasiga, ota-onasiga, farzandlariga beradi. Ya'ni birinchi 30 yillik umr bu olish umri, ikkinchi 30 yillik umr esa u berish umridir. Shuning uchun xalqimizda bir gap bor: bir yigit 40 yilda bino bo'ladi degan. Bir mukammal shaxs sifatida, bir sohani vakili sifatida tayyor bo'lish uchun insonga taxminan 40 yil kerak bo'lar ekan. Va yana inson umri 3 ta depressiya yoshlardan iborat. Birinchi depressiya 1 yigirma yillikda bo'lib o'tadi. Bu taxminan 15-20 yoshida yigit qizlar o'smir bo'lgan vaqtida bo'ladi. Ularni shakllanishi, yigitlarni ota hayotiga tayyor bo'lishi, qizlarni ona hayotiga tayyor bo'lishi uchun ma'lum vitamin va moddalar ularga yetishmaydi. Va bu moddalarni tabiatdan olishi uchun uni organizmida ma'lum jarayonlar, murakkab jarayonlar bo'ladi va bu shakllanayotgan bir davrda yigitlar, qizlar, o'smirlarimiz jizzaki bo'lib qolishadi. Bu tabiiy hol va bu holatni ota-onalarimiz "farzandim jizzaki bo'lib qoldi, o'smirlik davrida o'tib ketadi" deyishadi. Ikkinchi holat taxminan 20 yildan keyin bo'lib o'tadi. Bu 35-40 yoshlarda. Bunda ham asosiy produktivlik, farzandlarni dunyoga keltirish davri taxminan bir pauzaga, bir tugash davriga ega bo'layotgan bo'ladi va bunda ham ma'lum moddalar organizmdan chiqib ketadi, boshqa moddalar esa organizmga kirib keladi. Bu davrda yana insonlar o'ziga yarasha jizzaki bo'lib, ma'lum bir depressiyalarga tushib, ma'lum bir tushkunlik holatlariga tushib qolishadi. Uchinchi davr esa bu yana 20 yil o'tib, taxminan 55-60 yoshlarida otaxon, onaxonlarimizda ko'rinish beradi. Bunda endi farzandlar dunyoga keltirish uchun kerak bo'ladigan, yoshlik davri uchun kerak bo'ladigan moddalar organizmdan, tanadan, vujuddan chiqarib tashlanadi va qarilik uchun kerak bo'ladigan, vujudni qaritish, chiritish va o'limga tayyorlash uchun kerak bo'ladigan moddalar organizmga kerak bo'ladi. Masalan, kalsiyga ko'proq ehtiyoj paydo bo'ladi, chunki kalsiy yemirilib ancha ishdan chiqqan bo'ladi. Terilar, insonning terilari chirishni boshlaydi. O'zimizni xalq tili bilan aytganda, xotiralar, ko'z nurlari ketishni boshlaydi. Bular ham ana shu ma'lum moddalarni yetishmasligi va u moddalarni joyiga boshqa moddalar, ya'ni ularni o'rnini qoplaydigan insonni o'sha organizmidagi ko'z nurlari, soch uchun kerak bo'ladigan moddalarni ta'minlanmasligi va bu atayin ta'minlanmasligidan kelib chiqadi. Chunki inson endi bu dunyodan o'tish kerak. Shuning uchun bir anekdot kelib chiqqan-ku. Ikkita orolga erkaklar va ayollar tushib qolgan. Bir orolga faqat ayollar, boshqa bir orolga faqat erkaklar tushgan. Shunda 20 yoshli yigitlar "Narigi ayollar oroliga suzib o'tamiz" deyishadi. Chunki bu yoshda inson o'ta shijoatli bo'ladi. Qilayotgan ishining oqibatlarini o'ylamaydigan darajada shijoatli bo'ladi. 40 yoshdagi erkaklar "Yo'g'i, bir qayiq yasab o'tamiz" deyishadi. Chunki bu yoshdagi insonlar mulohazali, qilayotgan ishini o'ylab qiladigan yoshdagi insonlar bo'ladi.
60 yaşdagi erkaklar esa sho'rdan ham yaxshi ko'rinyapti-ku deyishadi. Demak, bu yoshda o'ziga xos qiziqishlar, o'ziga xos narsalar shakllangan bo'ladi insonlarda. O'zlarini o'tga cho'qqa urmaydigan yosh boshlangan bo'ladi. Men ikkinchi depressiya yoshi hisoblanmish 35-40 yoshlar haqida gaplashmoqchiman hozir. Chunki bu narsa oilalarni barbod bo'lishiga, bugungi kundagi erkak va ayol o'rtasidagi xiyonatni avj olishiga sabab bo'lmoqda. Avvallari oilaning mulki butun oilaning mulki hisoblanardi. Masalan, bir oilada mashina bo'ladigan bo'lsa, onalarimiz, ayollarimiz mashinamiz deb gapirishardi. Hozir negadir mashinangiz deb erkakka murojaat qiladigan bo'lishgan. Ma'lum bir joyda hovlilar, uylar, bog'lar bo'lsa, bog'ingiz, uyingiz, domingiz deydigan bo'lishgan ayollar. Avvallari uyimiz, domimiz, bog'imiz deyishardi. Bu tendensiya, bu kabi suhbatlar, bu kabi gap-so'zlar bekorga paydo bo'layotgani yo'q. Mana shu 35-40 yoshda taxminan ayollar o'zlarini o'tayotgan umrini sarhisob qilishadi. Sarhisob qilishadi. Erim mendan foydalanib, meni kuchimdan, meni aqli farosatimdan foydalanib o'zini karyerasini qurib oldi. Uchastkalar, mashinalar qilib oldi. Shunday obro'ga ega. Endi ma'lum bir kun keladiki, meni bir tepib ko'chaga chiqarib yuboradi va yoshginasini olib kelib olib mazza qilib yashaydi. Men esa ko'chada qolaman degan tushkunlik holati, tushkunlik falsafasi hukmron bo'lib qolmoqda. Avval ayollarimiz matonatli, irodaliroq bo'lganlari uchun bunday falsafani o'zlariga yaqin yo'latishmagan. Hozir esa kam kitob o'qiyotganliklari, ilmlari yetishmasligi, Allohga bo'lgan iymonlari kamolatga erishmaganligi sababidan mana bu noto'g'ri tushunchalarga kelib qolishmoqda. Buni erkak sezmaydimi? Ayolning qalbida o'tayotgan mana bu falsafaviy hissiyotlarni erkak sezmaydimi? Va bu borib-borib erkakka ham ta'sir qilib, erkaklar rostdan ham ayollar kutgan ishni qilishyapti. Buni oqibatida ayollar amaliy yo'nalishga o'tishyapti. Men ham o'zimni karyeramni qurib, o'zimni shaxsiy mashinam, o'zimni shaxsiy nomimdagi uyimga ega bo'lib olishim kerak. Ko'chada qolmasimdan turib, mana shu narsalarga ega bo'lishim kerak. Xo'sh, endi bu qanday amalga oshiriladi? Buni erimdan ruxsatsiz unga aytmasdan bo'lsa ham, sir saqlash yo'li bilan bo'lsa ham amalga oshiraman. Nima qilib bo'lsa ham erishaman degan tushunchaga kelib qolishyapti. Nima qilib bo'lsa ham erishaman degan narsa eng xavfli narsa. Chunki Alloh bersa ham, bermasa ham degani, erim ruxsat bersa ham, ruxsat bermasa ham, farzandlarimni tarbiyasi bir chetda qolsa ham men baribir mana shu narsaga erishaman degan narsa. Bunda esa shior kerak, falsafa kerak. Falsafa esa ayollik makri degan falsafa. Men ayollik makrimni ishga solib, hayotimni yo'lga qo'yib olishim kerak. Va bu yo'lda mabodo yolg'on gapiradigan bo'lsam, u yolg'on emas. Erimdan beruxsat ko'chaga chiqadigan bo'lsam, yo'q, bu ham gunoh emas. Aksincha, men ayollik makrimni ishga solib, hayotimni yo'lga qo'yyapman. Va bu esa vaqtinchalik. Ma'lum bir vaqt o'tadi, men Allohdan tavba qilib gunohlarimni kechirishini so'rab olaman. Kechirish Allohning vazifasi-ku, kechiradi-da. Degan o'ta yovuz falsafaga kelib qolishmoqda. Men pul topyapman, to'g'ri. Buning uchun ruxsatsiz ko'chaga chiqyapman. Aytmaganman.
Lekin men noto'g'ri ish qilayotganim yo'q. Ayollik makrimni ishga solib, hayotimni yo'lga qo'yibman. Gunoh yo'q, yo'q, aslo. Men gunoh qilayotganim yo'q. Mabodo gunoh qilayotgan bo'lsam, Alloh G'afur Rahim ekan-ku. Alloh kechirib yuborar ekan-ku. Tavba qilaman, kechiradi. Allohning nomidan o'zlarini o'zlari kechirib olishmoqda. Bu esa Allohning g'azabiga sabab bo'ladigan juda ham katta gunoh. Eng yomoni bir yolg'onni yashirish uchun ikkinchi yolg'on kerak. İkinci yolg'onni yashirish uchun undan ham kattaroq yolg'on kerak. Ayollarimiz bu yo'lda yolg'onlarni kattaroq va undan ham kattaroq gunohlarni yashirish uchun qanday qilib zino yo'liga kirib qolganlarini o'zlari ham bilmay qolishyapti. Achinarlisi ham shunda. Ijtimoiy tarmoqlarda bot-bot aytiladigan Alloh G'afur Rahimdir. Alloh kechiruvchidir. Tavba qilsa, astoydil ixlos bilan tavba qilsa, Alloh kechirib yuboradi deyilgan ko'p-ko'p gaplarning orasida afsuski Allohni qahhor sifati ham aytilmayapti. Bu gunohlar uchun, bu yolg'onlar uchun, bu zino, bu shariatni oyoq osti qilishlar uchun qanchalik katta jazolar muqarrar ekanligi haqida esa hech narsa aytilmayapti. Bu esa insonlarni aldanib qolishlariga sabab bo'lyapti. Kompyuter, mobil telefonlar va internet insonlar vaqtini tejash uchun yaratilgan edi. Afsuski, bugunga kelib bu uchta narsani sababidan insonlarni yashashga vaqti yo'q. Insonlar o'zlarini hayotlaridagi eng yaxshi holatlarini, eng yaxshi yeb-icharlarini, eng yaxshi kiyinishlarini, eng zo'r sayohatlarini internetga, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yishadi. Boshqalar esa buni ko'rishadi va boshqalarning nazdida o'zlaridan boshqa butun dunyodagi insonlar juda ham chiroyli, juda ham hashamatli hayot kechirayotganligi tasavvuri paydo bo'lyapti. Men bu narsalardan qolib ketyapman-ku. Axir umrim o'tib ketdi-ku. Qachon bu narsalarga erishaman degan qanoatsizlik, sabrsizlik paydo bo'lmoqda. Bu yaxshi oqibatga olib kelmayapti. Toki insonda qanoatsizlik paydo bo'lar ekan, boshqalarni hashamatli hayotiga havas paydo bo'lar ekan u, unga muqobil bo'lmish iymon javob qaytarmas ekan. Allohga sabr qil. Berilgan senga ne'matlaringga qanoat qil. Tanajoning sog' bo'lsa, farzandlaring bo'lsa, ro'zg'orlaring bo'lsa, turmush o'rtog'ing senga mehribon bo'lsa, senga yana nima kerak degan javob insonning qalbida yangramas ekan, unda u inson ana shu depressiya yoshida tushkunlikka tushib, yomon yo'lga kirib ketishiga juda ham katta sabab bo'lmoqda. Alloh uchun bu dunyoda juda ham qimmatli narsa bor. Undan qimmatli narsa yo'q. U bizni ibodatimiz ham emas. U bizni mol-mulkimiz ham emas. Zero mol-mulk Allohniki. U bizni umrimiz ham emas. U bizni iymonimiz ham emas. Dunyodagi eng qimmat narsa Allohni yerdagi hukmidir. Allohni yaratgan biz insonlar uchun yashashimiz uchun kerak bo'ladigan qonun qoidalari majmuasi bo'lgan Allohning shariatidir. Allohning hukmini xor qilgan, Allohning shariatini oyoq osti qilgan insonni Alloh ham xor qiladi. Allohning jazosi juda ham shadid va og'ir keladi. Alloh o'zini hukmini xor qilgan bandani sog' qo'ymaydi. Bu dunyoda ham, narg'i dunyoda ham. Kimki oila muqaddas hisoblanmish oilani oyoq osti qilar ekan,
farzandlar tarbiyasi bilan o'ynashar ekan. Allohni qilma deganini qilib, qil deganidan qilmasdan bo'yin toblab osiylik qilar ekan, Alloh u bandasini sog' qo'ymaydi. Ma'lum muddat unga imkon beradi albatta. Bandam o'zini tiklab olsin, orqaga qaytsin, bu yo'li noto'g'ri deb Alloh mehribonligi mana shu yerda. Unga imkon beradi, lekin bandasi duolarim qabul bo'layapti-ku. Demak, men to'g'ri yo'ldaman. Hamma narsam normalni ketyapti-ku, shuncha gunoh qilsam ham. Demak, bular gunoh emas. Haqiqatan ham ayollik makri ekanda, ayollik makri demak bu to'g'ri ish ekanda deb aldanib qoladigan bo'lsa, unda keyin Allohni jazosi o'ta shadid keladi. O'ta og'ir keladi. Uni bandasi ko'tara olmaydi. Lekin eng afsuslanarlisi bu ko'rayotgan azoblari, jazolari hali bu dunyodagisi. Umr qisqa. Umr juda ham qisqa. 4 kunlik dunyo. Bir kun o'lamiz, ketamiz. Boyaga aytganim, insonning umri 2-30 dan iborat deganim, birinchi 30 yillik umrini o'tishi biroz qiyinroq. Ertalab bomdoddan peshin mahallagacha bo'lgan davr qiyinroq o'tib, peshin mahalladan keyin quyosh bir pasda kech bo'lib, bir pasda quyosh botib qolganini bilmayin ham qolamiz. Umrini ham shunga qiyoslasak bo'ladi. İnsanın birinci 30 yıllık umrunun ötüşü biraz kıyınrak. Lakin ikinci 30 yıllık umru bir karasın 40 yaş, bir karasın 50 yaş, bir karasın 60 yaş, karasın aldığında nevaralar, evaralar, kelinler, kuyovlar. Şu bilen nargi dünyaya ketiş jarayanı başlangan bo'ladi. Kadim zamanlarda insanlar 1000 yıl, 1200 yıl yaşaydıgan davrlarda bir ayolni farzandi 250 yoshida vafot etibdi. Ayol o'zini u yoqqa urib, bu yoqqa urib, rosa yig'larmiş. Bolajonim 250 yil gina umr ko'rdi-ya. 10 gulidan bir guli ochilmadi-ya bolajonimni. Bu dunyoda nima ko'rdi-ya deb bir oy o'tarmiş, 2 oy o'tarmiş, azasi tugamasmiş. Shunda boshqa bir ayol kelib, sen muncha farzandingni aza tutding. Oxir zamonga yaqinlashganda insonlar 60 yil, 70 yil umr ko'radilar. Qo'ysangchi bu yig'lashingni. U insonlarni oldida seni farzanding 5-6 barobar ko'p umr ko'rdi axir. Deganda birinchi ayol so'ragan ekan. U insonlar uy qurishga ham ulgurishadimi degan. Nima deyapsan? Ular nafaqat bitta uy, ikkita, uchtalab qasr qurishadi. Qo'sha-qo'sha markablarga ega bo'lishadi. Deganda birinchi azador ayol hayron bo'lib so'ragan ekan. Agar men 60 yil, 70 yil umr ko'radigan bo'lganimda bir daraxtning soyasiga turib olib, ertayu kech faqat ibodat bilan shug'ullangan bo'lardim. 60 yil, 70 yil juda ham qisqa umr ko'r degan ekan. Shunday. Biz bu dunyodagi umrimiz tugab, qiyomat qoyim bo'lganda farishtalar kelib bizdan so'rar ekan. Yerdagi umringiz qancha payt davom etdi der ekan. O'shanda 1300 yil yashagan odam ato ham, 60 yil, 70 yil yashayotgan bizlar ham 1 soat bo'ldik shekilli der ekanmiz. Umr qisqa. 4 kunlik dunyo. Ertaga o'lamiz, ketamiz. Bizni amallarimiz qoladi. Lekin eng yomoni bizning farzandlarimizga qiyin. Bizni farzandlarimizga bundan buyoq qiyin bo'ladi. Qadriyatlar, ma'naviyatlar, Allohning qonun qoidalari, insoniylik zalolatga yuz tutayotgan bir davrda yashashadi endi ular. Bizni ota-ona sifatida eski avlod sifatida ularga qila oladigan birdan bir yaxshiligimiz ularni haqqiga duo qilishimiz bo'ladi. Bevafolik, oilaga xiyonat avj urayotgan bir davrda farzandlarimizga vafoli, umrini oxirgacha sadoqat bilan bir-biriga mehr bilan yashaydigan,
sevgi muhabbat bilan yashaydigan juft halollar topilishini, ularni baxtli saodatli yashab bu dunyoni har xil tajovuzlardan, har xil aldanib qolishlariga berilmasdan yashab o'tishlarini ko'p ko'p duo qilishimiz kerak. İloha ular bizdan ham baxtli bo'lib, mana bu kelayotgan sinovlar, bizga uchramagan sinovlar ularga uchraydi. Ana shu sinovlardan eson omon o'tib, bu dunyodan chiroyli yashab o'tishlarini Alloh nasib etsin. Bu yo'lda, bu og'ir sinovlardan o'tishda bizning farzandlarimizga Alloh yor va yordamchi bo'lsin.